Olasiz. Tushiraymi mana yana? Serdor 2. Tushiraymi? Kim bo'ldi bu? Nima? Meni so'kiyapti Abdulla. Sardor aka qaranglar, meni so'kiyaptimi? Kim bu? Shallaq. O'zi yomon bo'ladi. Ya Aziz. Javramasdan teya o'tiramiz, xo'p? O'rningizda bo'ling Aziz. To'nka bilan. Seni ayingni o'rniga borib yotib oldim, men o'rnimda yotibman. Yotishingni qara. Abdullohni turqini qara, seni turqingni qara. Yotishingni qara, bunday o'tirgan yetim hurmat qilib odamni. Assalomu alaykum, Ramazon oyingiz bilan tabriklayman demaysanmi? Yetim Nasrinani o'ltirasan. Nasriningga qo'tag'im, sen kimsan sen? Ashetingni berib yotibsan osmonga qarab ishonavergin. Borib sikama, uyingga borib sikama. Mahaliga borib sikama sen. Uyingga borib sikama. Qil. Qachon qilyapsan? Xabarim yo'q meni. Men sendan qo'rqmayman, urod. Amingni chiqarib yuboraman, bilan nima deyapsan? Kim bu o'g'lim? Kimmi mana? Tur o'rningdan, ana turdi. Yo'qot buni bilan. Kim bo'lishim kerak? Kim mana deyapman, ey? Bepush. Abdulloh, mo'kam o'g'lim. O'g'ling emas seni bu Abdullo, eshitdingmi? Seni dadang bo'ladi. Men o'g'lim bilan. Ko'p gapirma bo'ldi. Abdullo. Bu kim? Ayting uni davolaymizmi uni? Bu mana bu qiz kim? Bu qiz kim? Bu sen kimsan? Qayerdansan? Sen kimsan? Sen kibrli odamsan TikTokda. Sen kimsan? Ha, meni kimligimni nima ishing bor? Sen kimsan? Sardor qalaysan? Bu kim mana am? Sardor aka ovqatyapti. Yangi somsami bu? O'zi sen yetmay shekka bilan, onasi bilan sen yetmay qoluvding shekka endi. Sen ham yetmayotganding ko'tlik safiga. Birinchi ko't senmisan? 100 yildan beri shetdaman, meni birov gapirgani haqqi yo'q jala. Men mana shu otasiman jala. Meni gapirgani birov gapirgani haqqi yo'q jala. Hamma meni orqamdan kelgan. Sardorchalik bo'la olmaysan, harib. Sardor Sardor legenda. Sardor ganister. Meni onamni sikkan otam legenda. Meni onamni sikkan otam legenda, dadam legenda meni. Gapingni to'lolab olgan otamni chiroyliroq gapir. Yo, onangni Sardor sikkanmi? Legenda deyapsan. Meni otam legenda, onamni sikkan otam legenda men uchun. Seni onang Sardormi? So'kinmanglar. Til tekkizma. Maydakesh. Garrovchi. Qisqa. Bu kim? Mana u kim? Sardor bu kim mana u? Aziz, nima kelasan? Sardorni uyiga. Huy bormi? Koridorgacha kiribsan. Abdullo bormi deb. Boru bormi debsan. Ya'ni hali o'shanaqa degani ham senmisan? Sardorni uyigacha nima kirasan? Bari o'rischa gapirsam tushunmaysan, Aziz. Bari senga foydasi yo'q so'kkanimi? Baribir sen tushunmaysan. Nima kelasan? Enamga gap qaytarasan, Sardorga gap qaytarasan, ha? Huy bormi? Shu ham yetishmayapti. Onasini bu TikTokda birorta o'rniq videosi yo'q, biladi. Hamma dalböpshaga kirib kelyapti. Voy, bila sal dalböpligini bildimi TikTokka kirib ketyapti. Sal yaxshi pul topasan deyapti. Dalböp bo'lish ham qiyin bo'lib ketdi. Ay, sen qayerdansan? Lushutusu qayerdansan? Love studiyada o'rgangi ukam. Ha, qayerdansan Lushutuku? Rosa katta ketdingda, chiroyli gapir, aziz to'nka bosh.